Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Yana bugun Argenxda 20-iyun, yana 18 Rolls konditsioner inverterning shuni qurdik. Обой larni bulashtirmay, аккуратный. Обой lardan bir chang tushgan yana, аккуратный. Yana. Ayrim birovlar tushunmaydi, remont aloqasi va konditsioner deydi. Men do'shgan vaqtda biza bulashtirmay, shuni yo'llari bor, shuni do'shamiz аккуратный, чётко. Yana muzdek havo chiqarib turibdi yana. Yana, hurmatli obunachilar, bizning печать imiz bor, yana yozib, число lar o'rnatilgan. Yana 2026-yil 6-oyning 20 iyunni yer, yana buyonlar ham yozilgan, adres, qo'l qo'yib, sertifikat nomerimiz, печать imiz bor, yana telefon nomerlarimiz bor, hammasi bor yana bizada. Ishimizga javob beramiz. Bizani aybimiz bilan bir ish topsa, kelib biza bepul, bir so'm olmasdan tuzatib berib ketamiz. Yana kimga shunday xizmatlar kerak bo'lsa, pastdagi nomerlarni aytaverasizlar, chiroylab ishlab beramiz. Hammaga rahmat. Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Yana bugun sho'ra qo'yamiz, xudo xohlasa. Внутренний блок ni. Biz sariq videomiz. Ishlata berdik. Odam boshi deymaydi. Eng past yeridan deymaydi. Xudo xohlasa. Turibdilar, ko'rinmay, orqasida аккуратный. Hozir chang tushirib beramiz. Shuni kimga shunday xizmatlar kerak bo'lsa, pastdagi nomerlarni aytaverasizlar. Cho'pga ishlab beramiz, xudo xohlasa. Aynan Avalon Brussel deb аккуратно ishlab berdik yine. Turklar arkasında yine. Cho'pga deb ko'rinmay qoldi. Xudo xohlasa. Временно hozir ishlatib turibmiz, bir avtomat qo'yib beradi elektrik. Yana навес ni endi aynan o'rtasida. Xudo xohlasa, yana kimga shunday xizmatlar kerak bo'lsa, aytaverasizlar. Pastdagi nomerlarga bir layk bosib, obuna bo'lib qo'yamiz. Hammaga rahmat. Hozir ichani ko'rsatib beramiz. Ha, yana ikki oyning o'rtasidan qo'ydik deb, yana videoni oldindan ko'rsatdik. Yana чётко ishlab turibdi. Hozir pultdan to'xtatib beramiz. Hech narsa yo'q bu yerda, yana российский montaj. To'liq konditsioner o'zi turadi. Провод i, nalari hammasi sirtda, аккуратный, arkasida agregat ko'rinmaydi. Bu yerda ham hech narsa ko'rinmaydi. Muzdek havo berib boshladi yana, xudo xohlasa. Pastdagi nomerlarni aytaverasizlar, xudo xohlasa chiroyli ishlab beramiz. Aynan bugun 21-iyun Saribiyda 18 Rolls inverterni egasini aytgan yerine qo'yib berdik yana egasi. Ishonni ko'rsatib beramiz yana. Odam bo'y deymi deb balandroq qo'ydik bu yerga, spokойно. Yana ishoni обой larni bulashtirmay, аккуратно deb bu narsalarni qo'yib. Televizor. Yana men shunday xizmatlar kerak bo'lsa, pastdagi nomerlar aytaverasizlar, chiroylab ishlab beramiz, xudo xohlasa. Assalomu alaykum, obunachilar. Xushmisizlar? Yana bugungi ishimiz 4 yilda 18lik Avalon Brussel. Xudo xohlasa, yana chiroylatib, обой larni bulashtirmay, аккуратный qo'yib berdik. Yana ikki pardan o'rtasini точный klientni aytganini balandligi narsani o'zi. Yana remontlarni bulashtirmay, chang'itmay, xudo xohlasa hozir deshalarni bo'lib tushirib beramiz. Yana bugungi ishimiz 12lik Haier konditsioner muz sovuq havo chiqarib turibdi. Ikkinchi etaj ham qo'ydik shunday. Gittik Kötü şehrinde. Kaç ko'cha bu? Ha. Kamolidga kelganda ko'ra. Endi yana bir joyda 18lik Bryussel avvalom qurib, avvalom Bryussel qurayotir usta Mamirjon. Xudo xohlasa, ichani qurdi. Bu sirtqi blokni hozir o'rnatadi, xudo xohlasa. Endi truba гиб lar eshishimiz biza. So'ng tartib olamiz buni. Endi buklanib qolmaydi, изгиб bo'lib. Buklanib qolsa, motor kuyadi falan million so'mlik. 7,5-8 million turadi bu Avalon Brussel 18likini. Xudo xohlasa hozir bitirib tushirib beramiz. Yana bu 21-iyun 2026-yil yana 5 konditsionerni birisi уже elishda qurdik. Biz hozir 1,5 soat, 1 soat o'rtasida qurdik. Обой larni bulashtirib, аккуратно. Muzdek havo ushlab boshladi. Yana sirt tarafi аккуратно o'zlari shunday o'rnatib berdilar, yana shunday o'rnatib berdik yana. Hozir arg'ini endi ketamiz. To'rtchisi bor, yana skladda ikki, olti dona bor bundan boshqa. Xudo xohlasa, ularni ham quramiz. Bir layk bosib, qo'llab quvvatlab turasizlar. Obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib, bizani qo'llab quvvatlaysizlar. Rahmat.